Popoqingni ko'rsatib qo'y opalarga. Yaxshimi, papa? Aymi, opami? Abo. Yoqdimi senga? Ha? Ha? Qizim. Shunaqa zo'r oyoq kiyim ekan. Ортопедический. Oyoq bolalar oyog'i mana bundoq o'smaydida, erkin o'sadi. Juda ko'p kasalliklar noto'g'ri oyoq kiyim tanlashdan bo'ladi. To'g'ri oyoq kiyim tanlash bolani salomatligi uchun ham, chiroyi uchun ham juda ham zo'r. Лично menga juda ham yoqdi va onam bola mana shunaqa stilda olib oldik, chunki man ham ko'p ishda yuraman, oyog'im juda ham напряженный va deyarli bir 9-10 soat ko'chada yurganligim uchun, hozir kirib qolib, chunki anchadan beri kiyyapmanda, oyog'im siqilib qoladi. Bunda umuman siqilgani yo'q, mazza qilib kiyyapman. Tur, o'g'lim, ko'rsatib ber yana. Mana, mazza qilib yugurib keting, mana bunda yugurib keting.